O'zbekistonda eng arzon bazasiga yetib keldim do'stlar. Botdan arzon yo'q joyi chiqdi. Narxlar 140 mingdan boshlab portichka-mortichkalardan 2ga 10 o'sha 170 ligini 1 million 150 ming so'm sotishyapti ekan. Menga qarat kamerani, ey mayqarlar. Agar bundan arzon joy topgan bo'lsalaring, ko'rgan bo'lsalaring, tupirib olinglar mana shu ekranga. Aytmoqchi, ekranda artib turib qolganlar. Agarlar haqiqatan bu O'zbekiston eng arzoni 3 o'g'lonni o'sha Bag'doddagi bazasiga yetib keldik. Bu yerda hozir Anvar aka sizlarga romlarning narxini olib ketishadi. Hozir bu yerda pulli optim sotiladi. Bu yerda dastlabki ustanovka endi alohida turadi. Romni o'zini alohida sotishadi. Kerak bo'lsa shuni olib ketasiz, olib borib kelishasiz. Anvar aka, assalomu alaykum. Ana aka, mana shuni shunday matoğimizga ilib qo'yamiz. Akalarimiz bor, obunachilarimiz poddeshka qilishyapti. Xo'p, Anvar aka, mana eng qadavoy razmeri nechiga nechi bu? 120 ga 170. Bu romlarimizning narxi, sotilish narxi 630 ming so'mdan. 630 ming so'm. 2 qavat qilingan. Oynaklar to'rlik, profillari sarg'aymaydi optovda ham. O'ta baquvvat, Toshkentda yuklayapti bular hammasi. Xo'p, 2 qavatli oyna, ruchkasi ham bormi bular? Ruchkalari bor, hamma o'g'i o'zimizning komplekt beriladi, qo'shib beriladi. Bitta ochiladi. Ha. Bitta, bittasi ochiladi. Bittasi ochiladi. Ha. Rezinkalar qo'yilgan. Qo'yilgan. Nechi pulni yana bitta narxini ayting? 630 mingdan oxirgi sotilyapti. Optim narxi beryapti. Bo'ldi mana. Dastlabki ustanovkasi endi o'zlari qilgan. O'zlaridan. O'zlaridan. Xo'p, keyingi qanaqa razmerlarimiz bor? Mana 130 ga 160. Aha. Bu hozir eng hadavoy romlarimizdan, bu ham oynaklari to'rlik, profillari baquvvat, toshkentliklari ochilsari bitta o'rtadan buni ham. Bularning narxi 680 ming so'mdan sotilyapti hozir bizda. Optimda yo'q bunaqasi. Faqat bizda bor. Plasmasa bular hammasi. Aqua Plus, bular hammasi baquvvat romlari to'rlik. Bu 130 ga 140. Buning narxi 600 ming so'm. 600 ming so'm. Qo'lingizdagilar nimalar? Ha? Bu 150 ga 150. Buni ham narxi 680 ming so'm. Sotilish narxlari 680. Ikkita atrofi guluxoy, o'sha o'rtasi ochiladi. Katta. Kalit kerak ekan. Hozir o'zi bekilib turibdi bular, ochilaveradi. Bu 140 ga 160. Buning narxi 680 ming so'm. Bularning narxi bir xil chiqadi. Bu romlarimiz 110 ga 170. Kvartira bop akana bu. Bular hamma yoqqa tushiradi. O'rtasidan bu ham bitta ochiladi. Oynaklari to'rlik. Rossen millati 110 ga 170. Buning narxi 630 ming so'm. 630 ming so'm. Mana 130 ga 170. Bu romimizning narxi 680 ming so'm. Bu ham sizlarni qatarda ketadi. Bitta kattaroq akana. Juda katta bo'lgan ekan. O'rtasidan olingan. Bu yerda aynilar hammasi 2 qavat qilingan. 2 qavat qilingan. Tellamaydigan aynidan. Yo'q, ko'p odam tenima 2 qavatmi, 2 qavat basmi deb. Xo'p, keyingilar amaki. 130 ga 150. Aha. 130 ga 170, 60 bularning hammasi 680 ming so'm. Hammasi. Endi katta romlari bu tomonda turibdi. Bularning katta hovlilari kattaga qo'yiladi. Mana yoniga yozib qo'yganman. 150 ga 170. Bu romlarimizning narxi 780 ming so'mdan. 780 ming. Bular bir xil ekana bular hammasi. Bular ham o'sha romlarning nimasi? Eshiklarimizchi. Eshiklar nechi pul bo'layapti? Misol uchun tamom eshiklarimizda hamma razmi 70 dan 70 ga 180 dan 92 gacha narxi bir xil. Bularda 630 ming so'mdan 630 ming so'm alyumin ommaga moslangan ekan. Moslangan. Kattaroqlarchimi, kattaroqlari? Bular ham shunaqami? Bir xil. 92 gacha razmeri bir xil sotilaveradi 630 ming so'm. 70 ga 180 dan 92 gacha. Narxlari shunday ketadi. Ular kattaroqmi yo boshqacharoqmi ular? Bir xil. Ular ham bir xil. Narxi bir xil. Hammasi xommomda narxi bir xil. Bir xil. Nechi pul dedingiz? 630 ming so'm. 630 ming so'm standart xomonga tushadigan lumo. Tushadigan, ha. O'sha xolasiz kichkina 92 gacha narxi bir xil. Razmerini aytsam, o'zi moslab olib ketib oladi bu bo'yni. 70 da 180 dan 92 gacha bo'lgan hammasi bir xil narxi. Xo'p. Endi narx tomonini kichkina boshqa romlarga o'tamizmi? Boramiz. Endi kichkinalarga o'tamiz. Do'stlar,
Mana biz polni aytdimi bazasiga yetib keldik. Bu yerda baza nima qilishyapti? Odamlar ham ichkarida ko'p. Tuvalo qilib Anvar akani aytdi bizga qarab tursinlar deb. O'n aniqda ham odamlar mana Jiguli ham keldi, yuklab olib ketgani. Mana. Ha, bo'lar qizim. Amaki qo'lliganmi? Ha. Ey, barakasini bersin. 170 ga 170 romlarimiz bor. Bu katta romlar. Buların narxi 880 ming so'mdan sotish narxlari. 880 ming. Bunisi qo'li yuklar ekan-da, mana ikkita ochish, ikkita ochish degan. Bular romlarga bo'ladi 180 ga 160. Ochilishlari ikkitadan. Betdan bitta ochiladi, betdan bitta ochiladi. Balkonlarga. Balkonlarga. Bularning narxi 1 million 50 ming so'mdan. Sotilish narxlari. Sotilish narxlari. To, ichkariga kiramizmi? Ha. Metre 2 metrga bor, eni 2 metr. Bo'yi 150, buni 60, buni 70 romlarimiz narxi 1 million 140 ming so'mdan. 1 million 140 ming so'm. Endi eshiklardan bular narxi boshqada aytib qo'yishimiz kerak. Bular qanaqa, bular tepasida. Bular 90liklar, ha. Tepasida promovga bor, portkasi borlari bor. Bular necha pullar? 90 ga 220, 230, 240. Bularning narxi 750 ming so'mdan. 80 ga bo'lsa ham xuddi shunday. 80 ga bo'lsa ham xuddi shunday. Promovga borlar hammasi 750 ming so'm. 750 ming so'm. Portchkalarchi, yana portchka. Mana tashqi romlarda ham qizil romlarda ham bir rangni aytib berasiz endi bularda. Mana aytib turibdi. Ha, bag'da bor ekan mana. Do'stlar, ranglilarimiz mana. Koreshnimi. Koreshnimi, ha. Romlarimiz 130 ga 160, 130 ga 170. Bularning narxi 850 ming so'mdan. 850 ming so'm. 120 ga 160, 1 ga 160 gacha bularning narxi 800 ming so'mdan. 800 ming so'm. So'mdan berilyapti. Yangi chiqqani mana shu. Eshiklarimiz bor. Shokoladni ranglardan, ha. Bular 90 ga 220, 230, 240. Bularning narxi 950 ming so'mdan. 950 ming sotilyapti. Qo'sh qanotlilari bor mana. Bunda turibdi, buni ham olib qo'yaymi-ku? Ha, ikkita. Yoni ham ochiladigan, keyin bo'ladigan. Qo'sh qanot deydi. Buni narxi 1 million 450 ming so'mdan. 1 million 450 ming. 110 ga 220, 230, 240. 120 ga bo'lsa ham xuddi shuni narxlari bir xil. Ford qana qaysi romni ko'rsatmading, amaki? Hammom eshiklarimiz. Bular qizil. Bular hammomlarda. Ha. Bularning narxi 800 ming so'mdan. Buni 800 ming. 70 ga 180, 90 ga 2 gacha narxi bir xil. Endi kichkina romlarimiz bor. Portchkalar ha endi. Portchkalar, kichkina romlar. Buni ustidan olsa ham bo'ladi, narxlarini yozib qo'yganman hammasiga. Endi buni bir qator. Buni olsa tushib qo'yasiz. Portchkalar do'stlar, mana 280 mingdan 60 ga 90, o'sha 40 ga qarab 140 mingdan boshlanadi. Bularni kelishilgan holda ko'p tovar olganga tushib beraveramiz. Ha, jichapicha kami bor. Kami bor bular. Portchkalarimiz kami bor. Olib sotmoqchi bo'layotganlar, bir ikkisini daromad qilmoqchi bo'layotganlar, 280 ming 50 ga 90 do'stlar. Mana 270 ming so'mligi bor ekan, 300 ming so'mligi bor ekan, 50 ga 100 bor ekan. Bu yog'i mana 60 ga 270. 60 ga 120 gacha bor. Eng qimmati 320 ming beryapmiz. Bularning narxi tovarni ko'p olganga tushib beramiz bularni. Mana shundan skidka qilib. 60 ga 120 pasti bitta o'sha hammomga, nimalarga bitta rom qilib bergan. Bular necha pul? 350 ming so'm ekan-a bular? 350 ming. Bularni ko'p olgan tovar olsa biz 320 minggacha kamaytirib beryapmiz. Xolasalang, g'adir budur ichkari ko'rinmaydigan, xolasalang ichkari ko'rinadigan bor ekan. Xolasi undan, xolasi bundan bor ekan. Xo'p, ichkarida eshiklarimiz ham bormi? MDB eshiklarimiz bor. Ketdik. Do'stlar, bu o'sha gigant baza aytgandek, ko'chada savdo qilishyapti. Uch o'g'londa hozirgi paytda 4 ta filial bor. Bittasi bo'ldi. Sal naroqda turgan chap tomonda yana bitta filial bor. Keyin O'zbekiston nimasidan bitta filial bor. Ekranda sizlar ko'rib tursizlar, nomerlar chiqib turibdi. Shu nomerga murojaat qilsanglar, sizlarga qayerdagi qanaqa filialni aytib berishadi. Tepani oldin tepani ko'rdingmi? Mana uch o'g'lonning ishiga kelaverasizlar. Mana shu yerdan olsin, mana shu yerga har xil. Mana sizlarga endi kelib, tashqarini syomka qilyapsam.
Mana eshiklarni, taxta eshiklarni MDF pindeb dishat bir bola oldim. MDFlar. MDFlar ko'rsatib, har xil bular bor. Optim narxda. Narxlarini ayting, amaki bularni ham bir ko'rsatib. 450 ming so'mdan 800 ming so'mgacha hammasidan bor bizda. Kelib tanlab, narxiga qarab tanlab olasiz. Tanlab. Xolasizlar, do'stlar, mana bunaqa haligi zalatiskalik bor ekan. Kulrang, yoni tillo, ichi ko'rinmaydigan ayniligi bor ekan. Olasiz. Bu ko'p zakaz. Ha, bular zakaz. Ha, xuddi zakazni bo'lib chiqqan oq oq emas, shikari chiqqan ekan. Mana shu oqni necha pul ekan? 700 ming so'm. 700 ming so'm. 700 ming so'm eshigi o'zi plus minus qolganlar qo'shsinglar, bir ikisini yana nima qilinglar? Tayyor o'yinlarning kelishni boshladim, zamonga. Ha, mana zamonglar bilan bor ekan. Zamonga oshiq o'rnatilgan, shuni borasiz, peniga puf qaytib qo'yasiz, eshik tayyor. Bu necha pul? Bular turishi 550 ming so'm mashina, qulup muluplari bilan, hamma yo'q bilan. Do'stlar, vabshe 50 dollar pul emas ekan, MDF eshik, zamoy pamoylar bilan oshma-oshiq bilan shunday boribdi. Endi atrofiga nalichka olasiz, nalichlar ham bor bularda kelsalaring. Hop, xilma-xil eshikni bitta hammasini bitta ko'rsatib qo'y. Ko'rsatdim. Pinalardan ko'rsatdim. Pinalar shuni olib ketdi. Kimgadir hammasini narxi har xil. Hop, do'stlar, bundan tashqari bularda kelishib kelsangiz uyingizga o'sha Qozog'iston Qozog'istonni borib, O'zbekistonni o'zini to'ydirib olinglar oldin. Vohadan, Xorazmdan telefon qilsalaring, eshik razmini tanlab bersalaring, pulini kirik qilib olsalaring, shu yerda transportlarimiz bor, oltara nimalarda imini Xorazmga qatnaydigan furlar bor, bularga shuni yuklab berib yuborishadi, u yoqda o'zi tushirib olib turib, ustanovka qilib olasiz. Buni ham nimasida? Navoiy viloyatiga ham olib ketyapti. Navoiy viloyatiga ham ketishyapti, misol uchun. Farqi yo'q, o'sha O'zbekiston любой chekkasiga pulini berasizlar, kirik qilib olasizlar, bular yuklab chiqarib yuborishadi, o'zi tushirib olasiz hatto. Yana nimalar bor, amaki? Taxta nomlari ham. Hozir ishlab chiqarish texnikasini ham ko'rsatib olinglar. Sex shart emas, ishlab chiqarish emas. Nima sababi? Chiroyli eshiklar ekan. Yasaysanmi deb metta bor. Siz gapirayotgan mikrofonga eshitilib turibdi-da. Hozir nimani gaplashishni bilmayman-u. Lekin rosa shu joyda nima qildi, amaki? Qat ko'rsatasiz seni. Ya bo'ldi. Bo'ldimi? Bo'ldi, shu yetar. Bo'l, do'stlar, ruchka pichkalari bor. Ruchkalari. Koreyshnevi oq poq nimasi, eshiklarga ruchkalar qo'yilmagan, chunki yuklab ketishda berib yuboriladi, o'sha yerda borib yuklab olasizlar. Ekranning nomeriga aloqa qilsalar, uch o'g'lon, uch o'g'longa tushdim desalar, ho deyishadi. Obbek Qosimovdan oldim desalar, yana ho deyishadi. Mondan bunaqa razmerli kerak desalar, transport xolasini jo'natib olinglar, xolasini ular bir ilojisini qilib topib jo'natib olishadi. Pulni kirik qilib olsalar ham bo'laveradi. Sog' bo'linglar.